Имхо 6 ногронлик. Oddiy insonlar qimmatbaho mashinalarni, hashamatli uylarni va chet elga safarlarni orzu qilsa, nogironlar biz kabi bor yo'g'i 4 muchchasi sog' bo'lishini orzu qilishadi. Nogironlarga doimo yetarlicha e'tibor bo'lgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti 1992 yil 3-dekabrini xalqaro nogironlar kuni deb e'lon qilgan. 2017 yilning 1-dekabrida prezidentning nogironlarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash to'g'risida ham qarori chiqdi. Nogironlarga umuman nogiron sifatida qarashning o'zi ham xato. Aynan mana shunday nogironlardan biri Nicholas Vujicic. Nicholas Vujicic bolalik paytlarida Xudodan hozir uxlasam-u, ertaga turganimda oyoq-qo'llarim bilan uyg'onsam deb duo qilardi. U 8 yoshida o'zini vannada cho'ktirib o'ldirmoqchi ham bo'lgan. Lekin u o'lgandan keyin ota-onasining qanday holatga tushishini tasavvur qilib ko'rib, suiqasddan qaytgan. Uning fikrlariga ko'ra, Xudo unga oyoq-qo'llar emas, balki ulkan yurak bergan. Katta yurak, so'nmas umid va ota-onasining mehri uni dunyoning eng mashhur oratorlaridan bo'lishiga sabab bo'ldi. Ushbu inson 1 yilda dunyo bo'ylab 250 dan ortiq trening o'tadi. Vujicicning qo'llari yo'q, lekin u quchoqlashish bo'yicha marafon ham o'tkazgan. Bir kunning o'zida 1749 ta inson bilan yurakdan quchoqlashgan. U ham barcha insonlar kabi 2010 yilda o'z sevgisini uchratdi va 2012 yil 12 fevralda oila qurdi. Undan agar yosh bolachalar nega qo'ling yo'q deb savol berishsa, chunki men o'z xonamni yig'ishtirmadim deb javob beradi. Undan sal kattaroqlarga esa sigaret chekkanim uchun deb javob beradi. Bu juda ham ta'sirli. Bu inson to'g'risida internetdan ham ko'plab ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Battle after battle, you need to understand, you will get through this. Keling uzoqqa borib o'tirmaymiz. 2007, 2010 va 2012 yillarda futbol bo'yicha nogironlar terma jamoamiz 3 marotaba jahon chempioniga aylanishgan. Bu paytda bizning 4 muchchasi sog' futbolchilarimiz jahon chempionatiga borish u yoqda tursin, o'sha davlatning muzqaymog'idan ham yeya olishmadi. Ular haqiqiy jasorat namunalaridir. Shu joyda statistika. Yurtimizdagi nogironlar soni 2015 yil ma'lumotlariga ko'ra 586 500 kishini tashkil etadi. Kundalik hayotimizda turli xil holatlarda biz ham nogiron insonlarga ko'p ko'zimiz tushadi. Ularga achinib emas, balki ularga imkoniyat berish to'g'risida o'ylab ko'rish kerak. Ikki oyog'i yo'q insonda qo'llari va ko'zi ko'rib, ongi ishlab tursa, u dasturchi bo'lishi mumkin. Oyoqlari ham, qo'llari ham bo'lmasa, Nicholas Vujicicga o'xshab orator bo'lishlari mumkin. Ular ham jismoniy sog'lom insonlar kabi ko'plab imkoniyatlarga ega. Hozir e'tiboringizga Rio 2016 Paralimpiadasi uchun tayyorlangan maxsus videorolikni taqdim etamiz. Ushbu video meni yuragimga juda ham ta'sir qildi. Yes, I can. Take a look, what do you see? 133 pounds of confidence, me. Got the feeling I can do anything. Yes, I can. Something that sings in my blood is telling me. Yes, I can. Endi esa IMHO 5 videosini share qilib, kitob egasi bo'lgan insonni tanishtiramiz. Marsga uchamiz hashtagi orqali IMHO 5 videosini share qilib, ro'yxatda 4-chi raqamli Mirhasan Ahmedov kitobga ega chiqdi. Tabriklaymiz. Ushbu videoni qahramonlar hashtagi bilan share qiling va Tohir Malikning Jinoyatning uzun yo'li kitobiga ega bo'ling. Nogironlik ayb emas. Ularga achinish ko'zi bilan qarash o'rniga imkoniyatlar, yordam va qo'llab-quvvatlash bilan murojaat qilaylik. IMHO.